bir narsa o'rgatib qo'yay sizlarga. Qarang. 10 ni. Xo'p. Siz vesingizga ko'paytirasiz. 10 ni vesga, og'irligingizni ko'paytirasiz. Plus qilasiz. 625 ni bo'yingizga ko'paytirasiz. 625 bo'yingizga ko'paytirasiz. Ha? Ikkinchisi bu. Undan keyin yoshingizni yoshingizni 5 ga ko'paytirasiz. Yuqoridagi ikkitasini yig'indisini yoshingizni 5 ga ko'paytirgan yig'indidan ayirib tashlaysiz. Qolgan qoldiqqa 5 ni qo'shasiz. Tushundinglarmi o'zi? Men o'zim tushundim lekin. Balki bu formulani yozib qo'yaman sizlarga. O'shanda nima chiqadi desa, o'shanda siz bir kunda harakat qilmasangiz ham jasadingizdagi harakatni o'zida sarflanadigan kaloriya chiqadi. O'sha kaloriya sizni kunlik sarflaydigan kaloriyangiz. Shu kaloriyaga yetarli ovqat yeyishingiz kerak.